Hadis-i şerifte Peygamber aleyhisselam Abu Hurayra radıyallahu anhudan rivayet kılınan hadiste aittiler ki mumun bende bir günah kılsa onun kalbinde bir kara dog paydo bo'ladi. Agar tavba kılsa günahtan butunlay qaytib istig'for aitsa kalbi günahtan poklanib sayqallanadi, tozalanadi, poklanadi. Agar günahını ko'paytirsa qalbidagi dog ham ko'payib butun qalbni o'rab oladi. Ana o'sha Alloh taolo kitobida zikr qilgan. Qur'oni Karimda istaydi billah kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sadaqallohu azim. Yo'q ularning qilgan kasblari qalblariga mog'or bo'lib o'rnashib qolgan xolos deyapti Alloh taolo. Demak, inson qilgan qilmishi, gunohi, g'aflati, xatolari uni qalbiga sekin astalik bilan dog'lar, mog'orlarni ko'payishiga sabab bo'ladi. Qur'on o'qisa bezillab qoladi, zerikadi, og'irlik bo'ladi. Birovga cho'ntagidan bir narsa bersa, xuddi joni birga chiqadi un bilan. Bu qalbdagi dog' kasalliklar alomati bu. Ibodatda xushu yo'q, lazzat yo'q. Ibodatni mazza qilishi yo'q. Yoki mu'min musulmon birodariga yaxshilikni sog'ina olmaydi, xohlanmaydi. Solihlikning alomatlaridan yana bittasi inson qilgan yaxshi amalidan xursand bo'lishligi, gunohidan xafa bo'lishligi. Teskari bo'lib qolgan. Yaxshi ishni qilishga qiynaladi, yomonidan xursand bo'ladi. Alloh saqlasin. Bu ham qalbiy kasalliklardan biri ekan.